Muhammad Yusuf. Garchi zug'um qilganlarni yoqtirmadim, she'r yozdimu bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim, bir eslasam eziladi bag'ri dilim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Onam erkam deb quchganda tunlar yarim. Erkim yo'q deb zirqirardi bir joylarim, parovozni hansiratgan bug'doylarim, oltinlarim, madanlarim, ipaklarim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Kimlar uchun biz edik bir badaviylar? O'zbekni qon qaqshatganni o'zbek siylar, holimizni qon kuzatdi yassaviylar. Topganimiz handalakdek tilim tilim. Ona tilim, kechir meni, ona tilim. Kimdir mayda millat bo'ldi, kimdir katta. Katta millat afandisi yo'qdir hatto. Biz piyoda, biz boqqollar yurti otda. Zulm otsa, faqat senda o'tdi zulm. Ona tilim, kechir meni, ona tilim.